Bismillahirrahmanirrahim. Salamu alaykum hörmətli izlənmələr. Həftəlik mühim xəbərlə proqramımızı kövrüşünlərini qızğın qarşılayırıq. Mən Abdullah Yalqın. Qadirli körmələrimiz, bu gün 2023-cü ilin 12-ci fevralı şənbə. Hər şənbə günü etdigəndə bir həftə ərzində bu lob itən məlyüətimiz Şərq Türqustan və dünya köntərtifindəki ən mühim xəbərləri qısqa analiz qan şəkildə huzurunu təqib edəyətemiz. Qəna olsa, aldı bilən bir həftə ərzindəki ən mühim xəbərlərimiznin mövzusu qarab ötəyə. xitoynil shariy Amerika xitoy munosibatida krizis paydo qildi mavzui xabarimiz bo'ldi shundaqqilib turkiya tashqi ishlar ministri chinganga uyg'ur maslisini o'ttirg'i qo'ydi mavuli xabarimiz va istanbulda g'uljiatli mini xodirlash namoyishi va axborot e'lon qilish yig'ilishi o'tkazildi mavzuli xabarimiz shundaqilib uyg'urlar butun kuchi bilan opatga uchirganlarga yordam qilmoqda mavzui xabarimiz va xitoynin opat rayondigi numus g'ug'ui qo'zg'adi mavzuli xabarimiz bo'ldi Şunda da üç dövlət tixtayının təcavüzlüquna qarşı maneuver ötüzdə məsudu xəbərimiz və kişilik hüququnu kötürən təşkilatın İngiliya erkin dünyasını cəzalandırmalıdır deyiş çağırığını elan qıldıq haqqındaki xəbərimiz və cəza mağdrləri tutquullarla əlaqədar izləş mətori elan qılındı qatarlıq bu mövzulardakı xəbərimizi hözrəmlərə sunumus. Kənamsa birinci xəbərimizdən başlayıb başlasaq kəsək xiyni josutluq qilish jausliq shari amerika xitoy munosbatida krizis paydo qildi mavzu qadrli ko'rimanlarimiz albatta bu xabar bu hafta jarayonida qanchalikanqaytin berildi xitoyninki albatta amerika xitoy munosibata krizis paydo qilgan nurg'un hatto tashqi ishlar ministrini o'zini xitoy ziyoratni amaldan qoldirib o'tishgacha bag'am bir krizis kiis xitoyni davomli holatda boshqa davlatlarga o'g'irliq jasuslik qilish qilmishi bu darajaga berib yotganligini bildirgan bir xabar amerika davlat mudofaa ministrligi o'larini latin amerikasi ustina uchayotgan yana bir xitoy hata ikki bo'lgan boshda bir ikkinchi qitim bu eng shuning bilan maydonga keltirgan bo'ldi xitoy rejimi tunji bayqalgan igiz boshliq sharni o'ziga tava echkanligini e'tirof qilgan edi Anadolu agentligi bu xabarda amerikadagi sazgur harbiy aslahalar uchgan jasusluq sharining xitoyga tava bir bazini uchib kelganligi aniqlangan bo'lib amerika xitoy o krizis paydo qilgan jsusli shari xirdi ikkinchi shar bilan ikkiga yetganligi aqsaray bayonotchisi karin Jean-Pierre Xitoyning amerika havo bo'shlig'idiki shari to'g'risida so'z qilib bu sharni havo bo'shligimizdi bo'lishi xalqaro qonun shunaqli igilik huquqimizga uchuq oshkora buni qubul qilishga bo'lmaydi degan shaklda bayon e'lon qildi xitoy tashqi ishlar ministrligi bo'lsa havo sharini o'ziga tabakanligini itirof qilgan bo'lsini ammo numussizlarcha shu bayonotiga qarab aqaydi bu sharni xitoynin puhraviy havo shari ekanligini va metrologiya tadqiqoti uchun ishlatilganligini bildirib uni shamolni g'arbga qarab chiqishi bilan kontrolliini yo'qotib o'z o'qidan chiqib ketganligini bildirdi Bu shu darajada kichik bolani aldashga tirishqandek xuddi kimni ishini demasdan bu shaklda xitoy tashqi ishlar ministirligi bu shaklda bayon e'lon qildi va bu ziyoratni bu shar josusluq shari maslasidakein amerika tashqi ishlar ministri antonio blinkinni xitoyni amrika havo tavalika kirgan va sazgur harbiy rayonlarda uchib o'tgan bu josliq shari e, maslid sababli e, xitoyga elib bormoqchi bo'lgan ziyoratni amaldan qoldirdi bnuza meningcha havo bo'shlii bundaq dahliga uchirgan har qandaq bir davlat mushu inkas inksdi agar bu ish xitoyda yuz bergan bo'lsa edi bildirildigan inkani qandaq bo'ldianligini man tasavvur qila olayman degan shaklda bayonot e'lon qildi blinkin xo'sh kechkingi bir xabarimizga o'tayli turkiya tashqi ishlar ministri chinganga uyg'ur masalasini o'ttirg'u qo'ydi degan mavzulik xabarimiz albatta yangi tayinlangan xitoy tashqi ishlar ministri bilmizami bu davomdi xitoy bilan ko'rishgan vaqtida mayli xalqarodiki so'rinladi bo'lsin bir shaklda uyg'ur masasinotir qo'yib kelyotdi ikkinchi fevraldagi xabar bu turkiya tashqi ishlar ministrligining e'lon qilgan bayonotida telefon suhkbitida ya'ni bu ikkisi telefonda ko'rishganligi tashqi ishlar ministri mavlud osh chingangni yangidan tashqi ishlar ministri bo'lib tayinlanganligini oldi bilan tabriklaganligi va ikki tarafning siyosiy va iqtisodiy hamkorlik iki ikki davlatni ko'p taraflik munosabati muzokara qilinganligi suhbatda bildirildi shundaqilab mavlu suhbatda yana ching'anga turkiyanin sharq turkistondagi uyg'ur turklari masalasida xitaydin kutiyotgan umitlarni o'tir'a qo'yganlii hamda turkiyaning bu masalani sagu ma deb qaalii bildirildi amda xitoy bo'lsa 3 fevral turkiyada bir kun keyin xitoyninki xaliq to'g'rida bu haqda berilgan xabarda xitoy tashqi ishlar ministri chinggonniki suhbat davomida yana har doim biz bildigan xitoy turkiya munosabatining yaxshilanishini umid şey, qildi taraqqiy qilayotgan davlatlar ishtiboiy hamkorlikni ilgari erurih bu ikhki davlatnikii ekanligini bildiribyai biz bilib ketgan masalalar bod davomliq ikki davlat munosabati u bu degandak va bu yerda so'zi shu chingonni so'zini ochidi yana turkiyani bu atalmış Şinjang'da yok ama atalmış Şinjang'a alakadar meselelerdi ki kömür bölüşüge ehmiyet verip iki taraf münasebetinin sağlam, mükemmel terakki kılışıge kapalatlık kılışını ümit kıldığı Allah'ını bildiriyor. Birbirimizin içki işe ağırlaşmasılık meselesi. O bu diken de <coughs> Bu meselenin tılgı ağan deyken Türkiye'nin bu sezgürlükü mü hürmet kıldığı Allah'ını bildirip bu şekilde hilgerlik bilen biz her daim bildiğin Hıhtay'ın klasik hilgerlikini Hoş, yeni bir haberimiz gireli. İstanbul'da gülcü katli amını hatırlaş ve akbarat ilan kılışı yığını ötküzüldü. Hem de bu e, 5. fevral biz bilimiz bütün dünyada halkımız e, sarhıl şekilde gülcüdü ki 97. 5. fevralda Hıtay'ta Yavuz ki bir günah halkımız gönlerce yaşlarımızla kızlarımızda e, çok küçük demezsin ve kişilerce bastırıp katli kılgan bu katli her yili e, hılmı şekilde hatırlandı. E, bu ruh uygak tutuluşu için Hıhtay'a boğan karşılık ruhinin uygak tutuluşu için. E, Cümleden İstanbul'da mı? o günüme hem naiti soğuk, havamı yamğurluk, e, gün buluşuğu karmay. Halkımız naiti köp sandı, halkımız katnaştı, halkı araşarı Türkistan teşkilatla birlikte tarifinin çakırı kılınıp xalqimiz bu yerda o'ziniki bu shehidlarini bu qahramonlarni aslo unutmaydi xali ularni yo'lida ekanligini bildirish uchun xitoy konsulxasi istanbuldaki xitoy konsulixoasi oldida xalqimiz bu yorga yig'ilib faoyet eliarham axborot e'lon qilish yig'ilishi əm he, narazlıq namayişi. Amma bu yerdə <coughs> aldı bilən Şərq Türkistan Xalqara Şərq Türkistan Təşkilatları Birləşik rəisi Hidayətullah Oğuzxan əfpəndim. Həqiqətən də əməliyyatdı 74 ildən işğal edən bu 49-cu ildən bən hazirgəçə türlük cinayətlərini, qətli amdlərini davam etdirib atdığı. 97-ci il özünün etiqadi ərkənliyi üçün tələb qılıb çıxan bu yüzlügan beguna Uyğur yaşlılarını xitoy vakshilarcha qirg'in qilganligini bayonotida muxbirlarga buyagi axborot vositalari qilgan bayonotida bularni shu 'shuntilgalib o'tan bayonotida u bayonotda yana islom dunyosi xitoyning sharq turkistonda yurgizayotgan irqiy qirg'inchilik jinoyatiga sukut qilib bizni yolg'iz qo'ymoqda biz turkiya boshliq islom dunyosini sharq turkiston masalasini kun tartibiga kelib kelib xitoyni bu qilmishlarini to'xtatish uchun harakatga o'tishga chaqiramiz deganlarni ta'kidladi orqadan sharq turkiston inson aqlarini ko'zi jamiyatini raisi nurmuhammad turkistonyaandeb u inglizcha bayonot e'lon qilib u so'zda butun dunyoni xitoy rejimini bundan 26 yigirma olti yil burun begunah xalqniaslidib butun dunyoga navbatda sharq turkistonniki butun dunyo bilib ketgan bu irqiy qirg'inchilik masalasi majburiy amgak masalasi hozir butun axborotni kundu kun tartatib turayotgan bu masalalarni bugun ham ijro qilyottidi xitoy degan shaklda e, chaqiriq qilib turkiya hukumatiga ham e, dunyoga turkiya hukumatiga sharq turkiston xalqi bilan bir safda e, turishga chaqirdi ularni oxirida sharh turkiston ulmolar birligini m raisi mahmudhan arabcha bayonot e'lon qilib arab islom dunyosi xitob qildi o'xshashlar bu yerda shu ramazon kechasi qadr kechasida e, yuz bergan bu pojii to'qson yettinchi yil bayshinchi feval ramazon qadr kechasig udul kelgan bir kun ekanligini va shu kunda yuz bergan bu qatli qatliami islom dunyosiga aslatadi va chuqur islom dunyosini kuchli shaklda uyg'ur xalqining yendi turishi kerak ekanligini bildirib majburiyatni aslatgan bo'ldi albatta yuqorida deganimdek bu kunda qirg'izistonda qirg'izistondamasaan uyg'urlar faoliyat o'tkazdi va gollandiya shunaqa shvetsiya şivisiyed, deganda shvetsiyadai uyg'urlarni y'qor qarmay o'shadixitoy e, konsulini oldida faoliyat o'tkazgan shuna gollandiyani beshinchi e, fevral kuni dam maydonida faoliyat e, namoyish o'tkazgan shu shaklda va boshqa davlatlardama de albatta o'tkazildi e, bu faoliyatlar xo'sh yana bir xabarimizga kelsak uyg'urlar putun kuchi bilan obatga ufchirganlarga yordam qilmoqda mavzu Elbette, e, kaderli biz kündülük haberimizde mi? Her kündüge de körülmelerimizle. 6. fevral Türkiye için naiti aşı videonu koyalı Kahraman Maraş'ta başlayıp. E, Tan seherde 6. fevral Kahraman Maraş'ta yetti bütün onda yette kiin bir kaç saat inkin yetti bütün altı bal. İşki ayrım ayrım yer tevrap Kahramanmaraş Maraş merkez. va uni atrofidagi o'n vidoyatga ta'sir ko'rsatgan mushundoq echinishliq manzira turkiyada yuz yilning yuz yildan buyon ya'ni bir asrdan buyon yuz bergan eng cho'ng bir fojia deb tila iinyotgan bu vayronchilik hamda har kuni ko'ryapsizlar hozirgacha turkiya masalan rasmiy e'lon qilgan vafot bo'lganlar hozir shigirma yigirma birmi oldin eshib ketdan hozirgacha yorang'al addiy hisobsiz mana shu shaklda ya'ni bu havodan tortilgan sinko'raa <laughs> nurg'un <laughs> bu harabiyliklarni ostidan qanchalik xalq qutulib chiqadi jiddiy butun turkiyami n jiddiy safarvarlik e'lon qilib uch oy butunlay alohida ahvol e'lon qildi bu 10 viloyatda

bular uchun uyg'ur xalqimiz turkiyadagi butun uyg'urlar boshda bo'lish bilan birga hatto turkiya hattomaturkiya va jiddiy ishlaris idorasi shu afat deydi ozaytish e, e, xatirni ozaytish direktori professor doktor orxan shu bir so'ziga iqqatq birinchi qatimni oltmish besh sekund davom qilgan ikkinchi qatimniki qirq besh sekund davom qilgan Işte, mi, adamı, işte, ki, 500 bu shunchalik qisqa vaqtni ichida to suryagichani berib suryadim uch mindan ortiq kishi yulib ketad o'ylab qaraylar bu shunchalik qisqa vaqtni ichida bo'lgan bir vayronchilikham va deydiki besh yuz bu energiyashu cholqniki bu yetti butun o'nda yetti ball chydara paydo qilgan energiya besh yuz atom bombasi ta'siri va energiyasiga ega dedi o'ylab qana besh yuz atom bombasini ko'mib yarni ostiga portlatgan bo'lsabu shunchalik bir şey harabilik meydana çıktı diye yapandı. Rabbim bu paciyenin ...sebirlik sabırlık bilen ötüşümüz gelen yani Türk... türüp kırındaşlarımızla başta buluş bir ki ata kılışını ümit kalımız ve dikinimde başta şu gün meydana bu paciye yüz belgenden başlap Türkiye'deki uygulamamız Halkaraş, rastlar Türkistan teşkilatla birlikte ve kök ay insan yardım cemiyeti başlılıkta ciddi yig'in achiban darhol bir jiddiy qutqizish adrati tashkillab birinchi kundan boshlab uyg'urlarimiz butun kuchi bilan yordam maydonida oldingi safda mayli qahramon marashda bo'lsin xatoyda bo'lsin bu yerda jiddiy faoliyatlarni davom qilyattidi biz kundalik xabarimizda tavsiliy holatda bularni beryapmiz masalan mangan vaqti ekanman vaqti ekan bu shaklda hamda birinchi dastlabdi 30 kişilik teşkilenen, 30 teşkil teşkilenen ciddi kutkuduş grupisi Manganti Kahraman Maraş'a. O e, onun yerimi tamak yetiş. O yerde ki, e, tamak bilen, şu onun yardım kan bosa, yerim şu harabiliklerden kutuldur, işlerine yardım da Bu lovatı da hazır istiklal mu? e, muhbirimiz Merdan e, Uygur, o Hatay'da. Erşidin İdikut, Merdan Uygur Kahraman Maraş'ta, Erşidin Uygur Bosa, Hatay'da, bu şunak meydandaki ekvallarını bizki haber kutlu atıp arlıkta işki kutun programı özgürlük bu ayakta ve Uygurlarımızdan ciddi yardım, kılıç meselesi de mi? Program özgürlük, tefsili malumatını bayadık günlük haberlerimizde mi? Bir ve Kahraman Maraş'ta bir kayrındışımız Abdullah Alim isimlik bu xarabilikten kut kuzup çıkılıp bir hoş bir olan doktor doktor kanı ile davalaş ünüm bemey vapat İstanbul'a ekle piyarlı de Allah mekanı cayini cennet kusun demiş elbette. Şunakla e, bu yardım hizmetleri devam kılavadı. 8. fevral keşte e, Hatay'a karab 65 kişilik ikinci bir grup yolu çıktı. E, i̇kinci grup hətta yı qarap yolçu çıxdı və Uyadı məhzirmü üç qrovqu bülnüb həm Uyadiki xalqımız İstanbuldan yığılğan yollayatqan bu nəsələni tüşürüb və xalqa taq diş məsələsi həm isti təmaq qılıb pulsu yuqaşqı taral təmaqlarını qılıb Uyada şo şu, apesk uçurğanlığa taq diş məsələləri digəndəki xidmətləri buluyatdı hər günü 56000 kişiyə təmaq qılıb taq diş xidmətlərində buluyatdı qeyd edəcəyəmiz əlbəttə bütün biz proqramlarımızdım dedik. Hazırkıça çağırılan xidmətdə ayollarımız məsələn məşu təşkilatlarla və hamkarlışıb gözgüm ayollar cəmiyyəti, hamkarluq cəmiyyəti və şundaqla başqa xanım qızlar birlikdə məlum şadıq yodqan tikiş adiyol bir nəsələri tayyorlamışlar. Həm kepəllikdən tutub kepəllik yetirmə və qaldıqı məsələn oturuq qoyulduğu üçün ayollarımız möciddi şəkildə 3 tonnə bir nəsələri tunca qetdim. 9. fevral bulamı yollayan buldu kök ay insani yardım cemiyeti ve başka 70 mal 7. fevral 70 mal lira Türk lirası ve başka pullu bir yerde de ultamay Tefsili halatı haberimiz ki bado minlerce ki 24 saat hazır almış durup tikip hazır bu işler ciddi devam tamam kılıvatıdı. Hanım kızlarımız mı ciddi bu haletke e, yardım için hareket e, kılıvatıdı. E, şunakla sharq turkiston surat chiqdi buni sharq turkiston o'lmalar birligidagi olimlarmiz mana shuolimlarimizni tashkillangan o'lmalar birliginigi bir hayat o'ninchi fevral kashda yo'lga chiqib shu mayli xotayda qahramon marashda ziyoratda bo'lib oldingi hiabda xizmat qilayotgan qarindoshirimizga qarindoshimizni holi so'radi ularni qilayotgan bu amallariniki xizmatiniki muhim fazilati amal ekanligini e, bildirib ulag'i ilhom badi albatta olimimiz boshdin totib bu masalada xalqimizni yordam qilish masalasida qo'ldan kelgancha butun yordamlar bo'lish haqida chaqiriq qilayotgan kishilar albatta demak bu shaklda 10. fevral kasha yana uchinchiqatim ikkinchi qatimda oltmish besh kishilik gruppadan keyin o'ninchi fevral yani kashda uchinchi bir gruppa qutuldirish yordam berish gruppasi ula yolğu çıxdı. Ontağa yotqan 3000 Uyğur nənə və bundan başqa yerdən buyumların elib e, yolğu çıxdı ular. Bu şəkildə qadirlik görməldirmiz. Nəhayət ciddi bir şəkildə qulumuzdan kəlgənçə xidmətlər qılınıvatdı və, və qilinish kerek əlbəttə bu apət qırğan bu iş bu dərəcədə böyük bir apət hər giz bir qancı həftə də tükədilən bir işimiz. shu xalqimizni yana bu ekrandan qayta takror bu yordam xizmatlarga faol aktili bilan has qo'shishga butun yordamlarni qo'lidan kelgancha dunyoning har qaysi eyda xalqimizniki bu safda o'zimizniki qiyrindoshliq iriqdashliq insonlik majburiyatimizni ado qilishimiz kerak butun dunyodan nurg'un yordamlar kelyotidi albatta turkiyaga biz albatta qo'limizdan kelgancha

g'azibini qo'zg'an bir e, ishdi işte bu mana shu qisqa bir sin ijtimoiy işte, fikr vositlarida oshkorlangandan keyin jiddiy e, bir shaklda g'ulg'ul qo'z'abn tusdi sakkizinchi fevral tarqaldi bu e, apat xitoy atalmish yani bir yarim milliardli xitoy di de, e, to'qson e, kishilik bir yordambular albatta bunii tashviqotni qildgan Xitay dövlət televizisinin kərgəlləyə sözlənib atdığı məxfirlərin başlığı və məşhadəm həmməni təfsil aldı sözləyib demişdi. Üç kişi kimi Xitayma özünü məxfirlər və Xitay dövlət televizisinə keçdiyinə bildirib, özünə bu adamdan məşəfət çıxırmış. Hazırkı mövcud hakimiyyətə qarşı söz qıbmayımsa, deyə bun tələb qoyanlıqı, pul sunğanlıqı, bunları həmsinə məşhadəm deyirəm.

uğurlar. E, Yoq, mən bir türk xalqının əzosuyam, vətənimlə sevirəm faqat mən, mən, mən deyib cavab verdi, lakin deyildi. Əlbəttə bu o oturusu tərcümanla bu deyət qalığını deyildi. Axı da çünki türk bilməyəndə bir tərcüman yendəb gələn tərcüman tərcümə qurub atdığını deyildi özünə sözdə. Bizdə bu apat məsələsində bizim İxanda partiya ayrımçılıq yox deyib digərlikini tiləlib, axırda özünün niyyətini aşkar edib, bir az niyyətini.

albatta har doim xitoyniki mayli meyli mayli dunyoa bo'layotgan takid sababli nurg'un ittifoqlardai xabar qilib sunyapmiz xitoyga qarshi har xil ittifoqlar tuzilyaptidi bu shunin jumlasidagi bir xabar amerika angliya va avstraliya xitoyning tajovuzchilikqa taqobul turish tahlid qilingan yuqori darajalik birlashma havo armiyasi maneveri o'tkazdi bu sakkizinchi fevralda o'tkazildi amerika xada berildi bu xabar bu uch davlat a sakkizinchi fevralda nivada shtatinin g'arbidaki Nellis havo armiya basida birlashma havo armiyasi manevri o'tkazgan bu manverda xitoy tajovuzchlik urushini qo'zg'onding keyingi yuqori darajalik havo bo'shligi jingi tahlid qilingan bu uch davlatni olib borgan namoyishida amerika Hava Armiyası qizil bayroq yurishlik yuqori darajali Hava Boşluğu jang maniverinin qo'mondoni polkovnik hajinson Hava armiya maniverini bu ma boshqa bir soi havo armiyasiniki havo armini Hava armiya manverini yiqinqi vlar bilan bevosita munosibati yo'q ammo xitoy biz duch kelyotgan xiris biz mashq qilib tayyorlik qilamiz agar biz xitoyga qarshi tayyorlansak biz har qandaq kuchga qarshi tayyorlik qilgan деп deb o'ylayman degan e, so'zni qildi e, bildirilishicha amerika hukumati xitoyning harbiy xiirga taqabul turishni amerika armiyasining asosliq strategilik muhim nuqtasi q bu şu shu Devlet davlat mudofaa huquq berish qonuniy bundan devlet davlat mudofaa ministrligidin tayvanni mudofasini qizil hava Hem 2021 şimdi şirketin birinci yılı, e, yılı Amerika, İngiltere ve Avustralya, Ağustos yani e, kilişim üç taraflık bir hatırlık kilişimi imzalı Bunu elbette şu vakti tefsili halette belgen Bu kilişimin asaslık mezmuni Amerika bilen İngiltere, e, Avustralya'ya intayın e, sözgür, yadrosu, asla paraxotu tekniksini ortaklaşıp, avstraliya uchun 8 amerika virginiya darajalik yadro suv osti paroxod yasab berish hamda Xitoyning kun kuchi kuchayiyotgan dengiz <coughs> o'gan kuchiga tayinib hindi rayonidagi ta'sir doirasining kengayishiga qarshi turish iskanligi bildirilgan edi o'z vaqtida endi bu uch davlat yana xitoyga qarshi bu shaklda bir chong bir manevr o'tkazdi xo'sh yana bir xabarimizga kelsak kishilik huquqni ko'zis tashkiloti angliya erkin dunyozni jazolashi kerak arkin dunyozniki yaqinda angliyaga bordi al va yevropa ittifoqi davlatarni ziyorat bo'ldi ala chiqqan edi shu hafta ichida bu, bu xabar o'tirg'ic chiqqandan kekin o'tirg'i chiqqan bir kishilik huquq tashkilotiniki albatta buningdek bir jinoyatchi xitoy rejiminiki qo'l jimoqchi ham buniki bu angliyada bo'lsin mayli yevropa ittifoqida bo'lsin bu yerda ziyoratda bo'lishi chong e, bir haqorat aslida biznin qimmat qarshimiza degan shekildi e, kishilik huquqni ku'zsh tashkiloti angliya e, va yevropa ittifoqi davlatlarniki hukumatlarni ogohlantirib k angliya va boshqa yevropa davlatlarini ziyorat qilmoqchi bo'lgan atalmish uyg qo'rcho raisi arkin e, dunyozni tekshirish va jazolashga chaqirdi albatta bu arkin dunyozni та рейс болмастан бұрынғы білдерлаштары жөйліштері біз қалқымыздың ішіде қытайға қанчілік қытайныңке қа, бұныңке қайсы дәрежеде қытайның қол жомақшысы қытайға садық бір ғалчы ішкәлдікені білмейдіған бір ә қалқымыз болмас керек әмді бүтін қыған баянатлары рейс болуштың бұрынмашу қанчы қызылпачақ келгенді көрістерді әмді uyg'ur xalqi nomi turk emas ekanligini bildiradigan darajada jo'yilgan bir maxluq hamda bu ə, amerika ovazda bu xabar tavsiyla berilib bosh shtab new york joylashgan bu kishilik huquqni ko'zish tashkiloti o'ninchi fevral bayon e'lon qilib podyaqinda angliya va boshqa yevropa davlatlarini ziyorat qilmoqchi bo'lgan arkinniyozni uning bilan ko'rishishni rad qilishi ham angliyaniki ham yevropa davlatai hukumatiniki rad qilishi kerakligini bildirip çağırıq ilan kılan. E, bildirilişi Erkin Dünyası teklif ki bina ankiler hafta Angeliyada ziyareti bulup Angeliyaya hükümet əməldə edilir bilen sökbet ötküz edirken arqadın Avrupa İhtifakı devletlerinin ziyaret kılıp 21. fevral bir yüzyılda Avrupa İhtifakı əməldə edilir bilen Plan bu. E, gerçi Angeliya hükümeti alakadar kişilik hukuk ve ictimai faaliyetçilerine el-xat el arqalıq uçuruyet gözüb. E, pat Arıdıbı bu ziyaretinden bulduğu alıqı. ularnig namoyish qilmasligini umid qilgan edi kishilik huquq man normal ijtimoiy tashkilotlardan lekin biroq angliya parlamenti va kishilik huquq tashkilotlarining bir qism a'zolari angliya hukumatining talibini qabul qilmagan hamda angliya hukumatı va yevropa ittifoqi amaldorlarining erkin dunyo bilan ko'rish ko'rishikuchli qarish turish kerakligini bildirgan bayonotda Yani bu tashkilotnin bayonotida ko'rsatilishicha sharq turkiston masalasi mutaxassisi adrian zeniz Peşem günü, aşkı ardıgan sakçı dairleri de ıı, erkin tunuyaz yani sakçı dairleri hücceti peşem bükünü e, ıı, manikeynlik haber tefsili haleti Bu hüccette erkin tunu yani bu mahluk, 2018 yılı 7. ayının 6. günü söz kalıp, ya bu söz yani, Hıttay'dan öte Hıttay'lıkın bildirdiğim bu. Yerlik emeldarlardan, yani bizim Şarkı Türkistan'daki e, ıı, korucak mutlaq bexatarlik tadbirini yo'lga qo'yib sharqiy turkistondagi kishilarni jazologir va soxchilarni tutib turish markazlaridan qechishini oldini ilishni talab qilgan bir maxluqamd quli uyg'urlarning qini bilan bo'yalgan bir maxluq hamd buni talab xitoyning oshkorlanib ketgan doabuni so'z uyg'urlar bo'lsa tashkilotlar bo'lsin uyg'urlarmiz ya'ni uyg'urlarning qo'li bilan qo'li uyg'urlarni qiyni bilan bo'yalgan bu, bu maxluqninki e, bu manqurt amallarnin kishilik huquq va demokratiya deb kechi kunduz so'zlinyotgan buning tashviqoti qilinayotgan bu davlatlarni bemalol ziyorat qilishi bu qanoq mumkin bo'lsin ham bu yerda ziyorat qilishi va xitoyni tashviqotini qilishi bu yerda tashviqotini qilishi oldi bilan millionlarchi sharq turkiston xalqiga ha? aldı bilən şu illərdən bu gün davam edib atqan bu dağırlardakı vəxiq qıynqıdaq bu yerdəki milyonlarla şərq türkistan xalqına zulmğovçurğucularğa və şu dövlətlərinkı qımmət qalışığı bir haqaret budur şunu deyib atdım və bu xil dikə hərəkətlərin mə şundaq məxluqların ziyarət qılışqə qili ziyarət qılışıq ruxsat qılışıq kutub elişla elvəttə el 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 xitaydakı bir müstəbit rejim va uni cho'moqchilarga texinbek jasorat beradigan bir ishkanlikka har e, bir aql egasiga notunish bo'lmas kerak kan xo'sh jazolagri tutqunlarga aloqadar izlash motori e'lon qilindi mavzui xabarmiz yuqrd adrian eiz bir atbir qancha yildan buyon bu tmukammal shaklda yo'lig qo'yilibdi Germaniya tədqiqatı üçün Adrian Senes həm məsbimiz Nurgun Uyğurlar üçün Nurgun Xitayınki materiallarını Xitay özü elan etdiyi nəsələdən faydalanıb turub. Ən işincilik Nurgun Xitayın cinayətlərini açığa çıxardıqan kişi Komünizm qurbanları xatiri fondi. Bununki başqırğıçsan bu adam. Bu şurq Türkistandakı cəza lağırlarına əlaqədar sür türkümlük sallıq məlumat amburuğa ulanğan izlədici motorunu e'lon qildik endi hozirgi qadar ko'plagan nupuzdiq doklatlarni e'lon qilib kelgan bir kishi yuqori dganimdek e, bu xitoyniki va shunaqla manbu doklat masalan bu xitoyniki xitoy sharq turkistonniki irqiy qirg'inchiligini isbotlab bergan ikki ming to'qqiz yuzdan ortiq sha bbc kanalida e'lon qilindiku e, bultir may oyida e, va buni maxsus namoyishlarim qildi butun dunyoda bu doklatni e'lon qilinishidimi birinchi shu e, kishiniki as e, qoshi tirishchanlii bilan bo'lan ndi hozir bu kommunizm qurbonlarni qurbonlar xotir fondi 5 million soliq ma'lumot 730 yuz o'ttiz ming kishini arxivini o'z ichiga olgan saliq ma'lumot abri izlash motorini e'lon qilgan qarab qoya Bash biz mayli yozma xabarimizdan badu shu kirgandekam xitoyniki kimlik nomeri yoki xitoy bizga zo'rlab qo'yib qo'ygan xitoycha ki ismni kirgizsa agarda materialimisha kirgizilganla bo'lsa uni butun tavsilati buni biz yozma xabarimizga tv xabarimizgami u bu ulinishni qo'yib qo'ydiq ashadin foydalanis umid qilamiz yuqorida deganimdek

hakkılarının küçük çıkışı bilen kol gücü çürülgen mezkur uçurlar Адриан şu Adrian Zeynes'e verilip e, bu kişi BBC'e temelligen bu uçurlar. <laughs> Hem de yukarı dediğimde de ki 730 bin şahsının arıqı var bu nimede. E, bütün muhaciratik ki nurgun e, kişilerimiz mağazır geçe. Bu e, özünün kişi oruk tukaldırı meselesinde müşahedin tabi kallıqı izdep. Kıgallıqını bundan batı çünkü bu bulup mu asaslık tekes nays ve konşer naysdı ki uygur kazak tutkularına uçurlar bakın bir adamdı. Şu an bir yerde emde ıı, muşnun tekim bek tuluklanan nusxı Bunu ilan qan bu. Bu kıtın ki malumatla. Şu an müşahedin ıı, kişilerimiz bir yer kirip tek baxsa baksa Demek ıı, kadirlik örmelerimiz bu haftlik haberimiz bu şekilde. Iı, to'xtaydi <tuh> e, albatta <coughs> albatta vatanimizda biz zulimga uchraayotgan nurg'un musibatlarni boshdan kochirayotgan bir e, xalq bo'lishimizga qaramay bu hafta e, kundalik xabarimizda eng ko'p e, o'rin tutgan bu Turkiyadagi xalqimizning beshig'i kelgan qarindasmizni beshig'iga kelgan bu poja shekilda her kuni har soatda e, mayli qazo qilganlar yorlanganlar bo'lsin buni sani e, kun sari eshabu musibatga albatta hamdam bo'lishimiz butun kuchimiz bilan qo'limizdan e, kelgan har qandaq ishni qilishimiz kerak bo'lgan e, e, bir masala bunini iyga chiqish bir qirindаiq majburiymas deb qarashimiz kerak biz ehtiyojlik bo'lsaqmi mu, biz muhtoj bo'lsakmi mu, nurg'un masalalarda bu yığır musibətə küçürgən qəhrnəşimizin yeni bolsaq əlbəttə Allah dualarımızı qəbul edib tez qəbul qılmasına müşərrəf buluşumuz mümkün. Şunu təkrar proqramımızın axırında yenidəyəmiz. Qulumuzun kəlgənə qoyalaydı. Allah vətənimizdəki zulmü, dünyanın hər qaysı yerlərindəki bütün məzlumların bir şəkildə atqan zulmünü götürə yetişinə Allahdan tövəc birlə diləyimiz. Allah ömür bəsaətli proqramımızda gündəlik xəbərimizdə həftə axırda həftlik proqramımızı köləşəyə aman buğayızlar. Assalamu alaykum və rahmetullahı teala və bərəkəti.